Assalomu alaykum Green Line'ning hurmatli obunachilari. Yunusobod rayonining Bodomzor mahallada 3-3 sotuvli yevro uchastkamizda qurib bitkizildi. Uchastkamizning to'liq video obzorini mana sizlarga qilib bermoqchimiz. Yangi kuxinni nabor, yangi lyustralari bilan eshikdan kirayotganini ko'rishingiz mumkin. Zelenoy zona qilib qo'yilgan, perillalari ham juda ham akkuratni qilingan. Yaxshi sifatli eshiklar qo'yilgan, avtomatik ichki sistemasi bilan. Eshikdan kirganda 3 ta mashinaga joy qoldirilgan. Ko'rishingiz mumkin, navesli akkuratni qilib qo'yilgan. Juda ham sifatli, individual stilda avtoski proyektda qurib bitkazilgan uchastka. Ichki qismini ko'rsatib o'taman, sizlarga juda ham chiroyli chiqqan, mini detallargacha ahamiyat berilgan. Uchastkamizda 2 ta bino bor. Mana to'g'ri, ya'ni 1 ta bino ko'rishingiz mumkin. 1 ta spalni, 1 ta gostinni qilingan. O'rtada katta zelenoy zona, o'zini mini fontanchiklari bilan. I uchastkamizning orqa fasadini vidi. Juda ham akkuratni, juda ham sifatli chiqqan uchastka. Tinch yaxshi mahallada joylashgan. Podval ko'rishingiz mumkin. Bu yerda kotelnaya sistema joylashgan, letniya kuxnya. Polnostyu naturalniy toshdan qilingan. Ko'rishingiz mumkin, hamma uslubiyalari bor. Bu yerda mana panoramali oynalar qoldirilgan, juda ham sifatli chiqqan. Zelenoy zona. Mana sizlarga uchastkamizni ichki tomonidan ko'rsatib o'taman. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, rakvinalar qoldirib ketilgan qo'l yuvilishiga chap qo'limizda asosiy binomizga kirib keladigan eshik. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli. Bu uchastkamizni mana o'zimga yoqqan tomoni. Ko'p uchastkalarga boramiz. Ozgina bo'lsa ham detallarda sarapina shunga o'xshash narsalar bo'ladi. Bu uchastkamizda to'g'risini aytsam ko'rmadim unaqa narsalarni. Mini detallarga ham ahamiyat berilgan. Eshikdan kirganda mana lyustra qoldirib ketilgan, chap qo'limizda kuxnya. Kuxnyani lyustralari, patologlari juda ham chiroyli chiqqan. Bu yerda televizor qo'yib o'tirgani joy qoldirilgan, konditsioner. Polga ahamiyat berishingizni so'rayman. Individualniy podxod bo'lgan. Uyda polnostyu tepli pol plus atopleniyasi bor. Kuxunni nabor ham polnostyu pod zakaz bo'lgan. Toshlariga ahamiyat berishingizni so'rayman, juda ham sifatli chiqqan. Kuxunni naborda texnikalar polnostyu Hofman texnikasi. Bitta oila yashashi uchun hamma shart-sharoitlar qilingan. Kuxnyamizni katta pluslardan biri hovlini bemalol kuzatishingiz mumkin, katta oynalar qoldirilgan. Letniya kuxnyaga ham shundoq udobniy joy. Kuxnyamizni to'g'risida zal joylashgan. Uyda domofon, polnostyu klimat kontrol qo'yilgan. Uyga eshikdan kirganda birinchi odamning ko'ziga tashlanadigan juda ham chiroyli, akkuratni qoldirilgan, mana ko'rishingiz mumkin, naturalni toshlardan qilingan. Chap qo'limizda sanuzel. Bu uchastkamizda sanuzellarga atdelni podxod bo'lgan, chunki juda ham boshqa uchastkalarga qaraganda sanuzellari sifatli, eng yabichni chiqqan, hamma xonaniki o'zini o'zgacha stili bilan qilingan. Ikkinchi etajga podvalga tushadigan lestnitsalarimiz va to'g'rida zal. Zalda polnostyu attachmenti qilingan, patologli ruchnay raboti, polnostyu qo'lishi. Hamma xonada klimat kontrol. Individual desak ham bo'ladi bu uchastkamizni. Zalatistik elementlar qilingan, nikeldan. Konditsionerli, atopleniya, tepliy pol. Zaldan ko'chani kuzatishingiz mumkin. Shunda odam kelib ketishini. Juda ham yaxshi tinch mahallada joylashgan, uchastkalar ham sifatlilari qilingan. Lyustra, kamin ko'rishingiz mumkin, naturalni granitdan qilingan polnostyu. Mana sizlarga hozir 2-chi etajimizni ko'rsatib o'taman. 2-chi etajga chiqayotganda ham ko'rishingiz mumkin, individual stilda podxod bo'lgan. Patologlar juda ham baland, lyustralar qoldirilgan. Ko'rishingiz mumkin, sensorni datchiklar qo'yilgan, lestnitsada kechib chiqadigan bo'lsangiz ham avtomatik o'zi dvijeniyaga qarab yonadi. 2-chi etajda patologlarni ko'rishingiz mumkin, zalatistik elementlar juda ham ko'p. Lyustralar, podsvetniklar hammasi juda ham chiroyli bo'lgan. Birinchi katta xol qilingan. Lestnitsadan chiqqanda o'ng qo'lli,
İkinci etajı holu, o zaman lüstra kondisyonerleri bilen. Kursuyla mümkün, kartta yine. Kek zal kıp işletseyen boladı, stol stol koyu, bemalı mehman kütse boladı. Bu da bana mini balkoncik. Polunu daşı kursuyla mümkün, polunu naturalini toş işletilgen, uyu içi deyem. Turdaya xonamizda roditelskiy spalni. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli chiqqan. Ichida o'zini garderobnayasi va sanuzeli bilan. Garderobnaya qoldirilgan. İmanı sen özür. Kengi xonalarımızda ikkita detski, bittasi o'g'il bolaga, bittasi qiz bolaga mo'ljallangan. Chap qo'limizda o'g'il bolaga mo'ljallangan detski. Ko'rishingiz mumkin, patologlar ham akkuratni chiqa, aboy. Zelenoy sifat. İtor diye xonamizda qizlarga mo'ljallangan spalni. Bu chistiy zelenoy rang. Bu ikkita spalnimizning o'rtasida общий санузел bor. Общий санузел полностью gold elementlari bilan o'rab chiqilgan. Idaja mana sanuzellarda ham klimat kontrol qilingan. Mana sizlarga hozir uyimizni podvalni ko'rsatib o'taman. Podvalga tushganda o'rtada kartinkani ko'rishingiz mumkin. O'zini podsvetniklari bilan chap qo'limizda sport zalga mo'ljallangan joy. İlleci kinematiyatır kuyusuyla boladı, sot oladığın adamla uzlarge molcalar toğulluydu. İtoru da yani bitti xanamıza var. Bu pat bilyardını molcalenge. Zalatis tertinkala bile. İmanı silegi hazı. Üçaskamız anı, adlinle ikinci binasını korsatıp otamızı. Unikalini dizayn dağılınge, uyu hamma çaysıdı, korusuyla mümkün. To'g'rida addinli binomizi gostevoy sifatida ishlatilsa ham bo'ladi. Ilgari 2-chi etajda spalniklar joylashgani hisobiga uyda qariyalar bo'ladigan bo'lsa, 1-chi etajda mana spalnik zona qilib bersanglar ham bo'ladi. Chap qo'limizda bitta spalnik. Oynalari ko'chaga qaragan. To'g'ridan yana bitta spalni. Individual stilda. Chomli siniy mana o'zimga ham yoqadi, juda ham. Akkuratni chiqibdi, ko'rishingiz mumkin. O'rtada общий санузел. Akkuratni qo'yilgan. Hammamizga nasib qilsin shunaqa uchastkalarda yashash, ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli. Akkuratni proyekt. Bunaqa katta sotuv emas, 3-3 sotuvli joyga hamma shart-sharoitli uchastka qurib bitkazilgan. Narxini opisaniyada qoldiramiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Narxlari kelishiladi, xudo xohlasa. Hammaga rahmat, xayr, sog' bo'linglar.